sal uzun bo'ladi. Shuning uchun oxirigacha ko'rishga harakat qiling. Deychaxon mavzusiga yana to'xtalib o'tishimiz sababi shuki, ko'pchilik yili ehson qildinglar, u qizchani davolanib, tuzalib ketishi uchun baribir kimdir oralada o'ylashi mumkin, shuncha mablag' nima bo'ldi, qayerga sarflandi deb. Sizlar umumiy hisobda 80 ming, 90 ming dollarga yaqin sizlar ehson qilgansizlar. Sizlar shuncha mablag'lar Hadichaxonda 2 oy o'sha Turkiyadagi davolanishlariga ketib bo'lgan. To'g'ri aytinglar mumkin, kasalxona baribir oxiriga kelib tuzatib bera olmadi-yu deb aytinglar mumkin, lekin biz bosqichma-bosqich o'sha yerdagi davolanish operatsiyalariga to'lov qilganmiz. O'zi bu haqida lentaga post qo'yishim kerak edi. Shu istoriyani ham hozir o'rtacha 200 ming, 300 ming odam ko'ryapti. Shunga bilib olsanglar yaxshi o'zlaring uchun. Bir marta 26 ming dollar to'lov qilingan, keyin bir marta 44 ming dollar to'lov qilingan bosqichma-bosqich operatsiyasi uchun. Undan tashqari